siz kelin bo'lib borgan xonadoningizda dushmanlik bitta, do'stingiz ham bitta. Uni kim deb o'ylaysiz? Darrov xayolingizni bir tafsir ko'ring, o'yladingiz, lekin siz xato o'ylayapsiz. Siz bekordan aytibsiz. Ana shu xonadondagi dushman ham, ana shu xonadondagi do'st ham bu o'zingiz. Agar o'zingizga mana shu xonadonda hamma mani kutganimdek emas, bizani oiladagi emas ekan, tushunchalar boshqacha, eskicha yoki zamonaviy emas yoki o'ta zamonaviy, menga to'g'ri kelmayapti deb o'ylayversangiz, mana shu fikrlaringiz sizga dushmanlik qiladi va bu xonadondan sizni sovuta boshlaydi. Kim do'st bo'ladi? O'zingiz do'st bo'lasiz. O'zingizni ijobiy fikrlaringiz va qanaqa baxtliman, qanaqa yaxshi odamlarga kelin bo'lib keldim, qanaqa bularning chiroyli odatlari bor ekan, udumlari, an'analari bor ekan. Men mana shu yerda shuni davom ettiraman, bilmaganlarim o'rganib olaman. Zo'r xonadonda kelinman desangiz, ana do'stingiz ham o'zingiz bo'lasiz. Chunki bizga o'zga odam bilan suhbatlashishga ma'lum vaqt beriladi. O'zimiz bilan o'zimiz suhbatlashishimiz esa bu hamma vaqt o'zimizning qo'limizda. 오고.